Потом не спорьте. Левая какая, покажите пальцем. Колись в левую сады уши, да? Да. Вот это левая? А вы эту? Да. Возьмем. Зачем? С нами вам. Мяч ихний, девочки. Играем до 25. Yeah.
свисток находит, вы на дороге начали, то поговорите, рукой показывайте, правое, левое, потом о том будете спорить. Хорошо? Не подсказывайте. Привет, доктор! Доктор! Пожалуйста, справа привет! Bye.
какая? Левая или правая? Давай.
prezidentimizning 2020 yil 30 oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini targ'ib etish va ommaviy sportni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 699 soli farmonini ijrosini 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan bag'ishlab tadbir tashkillashtirildik. Ayollar spartakiadasi ushbu ayollar spartakiadasi musobaqasi 5 ta sport turini qamrab oladi. Yengil atletika, stol tennisi, voleybol, shaxmat, shashka turlari bo'yicha o'tkazyapmiz. Ushbu sport turlarida 4 ta sport turlari bo'yicha g'oliblar aniq. Hududiy bosqichlarni o'tkazdik. Bugun mana final bosqichiga 3 ta komanda yetib keldi. Voleyboldan final bosqichini o'tkazamiz. Final bosqichida tuman tasarrufidagi 147-chi, 110-chi, 214-chi maktab jamoalari qatnashishyapti. Musobaqalarimizni tashkillashtirishdan maqsad o'quvchilarimizni hamda o'qituvchilarimizni, xalq ta'lim xodimlarini bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, bular o'rtasida do'stona munosabatlarni shakllantirish maqsadida tashkillashtiramiz. Bundan tashqari muntazam ravishda Mirobod tumani miqyosida sport musobaqalari tashkillashtirib kelinyapti. Ushbu musobaqalarni tashkil etishdan maqsad o'quvchilarimizni o'rtasidan sportchilarni saralab olish, sport maktablariga yo'naltirish va hamda ular o'rtasida sportni keng targ'ib etish maqsadida ushbu sport musobaqalari muntazam ravishda tashkillashtirib kelinyapti. Mana ko'rib turibsizlar, hozirgi kunda tuman miqyosida ushbu sport musobaqalarini tashkillashtirayotganligi munosabati bilan barcha o'qituvchilar xursand, murabbiylar xursand va hammasi 1-2, 3-chi o'rinni egallagan sport musobaqasi ushbu sport turlari bo'yicha g'oliblar ya'ni sovg'alar bilan taqdirlanadi. Birinchi navbatda biz maqsadimiz o'qituvchilarni o'rtasida ham mana shu musobaqalarni keng yo'lga qo'yish, sportga keng jalb qilish, o'qituvchilarimiz, murabbiylarimiz keng e'tibor bersagina va ota-onalarimiz sportga qiziqsagina ertaga farzandlari uchun, o'quvchilari uchun sportga keng sharoit yaratadi degan umiddamiz. Qachon bo'sh bo'lsangiz kelavering. Har doim Mirobod tumani xalq ta'lim tasarrufidagi maktablardagi sport zali sizlar uchun vazilarni ham yetalab keling. Kelinglar, mana shu sport bo'ladi deb yana ham nima qilish kerak? Sportga jalb qilsangiz yana ham biz xursand bo'lamiz. Mana hammamiz bahor fasliga kirib keldik. Shu sabab bilan biz ham tuman xalq ta'limi bo'lim bilan birgalikda spartakiada uyushtiraylik deydik, lekin u kichkina bo'lmadi, juda ham kattaga aylanib ketdi. Ishtirok etganingiz uchun hammalarga minnatdorchilik bildiramiz. Albatta kirib kelgan, kirib kelayotgan 8 martda esa har doim shunaqa bo'lsan bo'lib kelinglar. Har doim ishingizda har doim muvaffaqiyatga erishinglar. Mana mana shu sport bilan shug'ullanganingiz ham juda ham yaxshi bo'lyapti. Mandatistimizga har shanbada hammanglar o'zingizlarning tashkilotingizda bir haftada bir marta sport kuniga bag'ishlasin. Albatta o'zingizlar uchun bu kerakli narsa, to'g'rimi? Chunki yo'q, qiyin narsa emas, shart emas unaqa voleybol o'ynash, shart emas. O'zingizga bog'liq, nimani xohlasangiz, nimani istasangiz, shuni tanlasangiz, shu bilan shug'ullansangiz bo'ladi. Yana bir bor. Endi bizga hozir sport bilan shug'ullanish sizlarga dil so'zlari bor ekan, tabrik so'zlari bor ekan. Keyin Sanjar aka ham kelganlar, mana Milliy gvardiyaning xodimlari, marhamat Sherali aka bitta ovoz tabriklab o'tsin. Assalomu alaykum, hurmatli onalar, avvalambor ustozlar, sog'lom ona, sog'lom bola deganlar, azizlarimiz. Sizlarni kelayotgan, yaqinlashayotgan 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan hammanglarni tabriklaymiz. Milliy gvardiya qolaversa 3-chi alohida batalyoni shaxsiy tarkibi rahbarlari tomonidan iloyim baxtimizga, oilalarning baxtiga sog'-salomat bo'linglar, iloyim umringizga uzoq bo'lsin. Rahmat ko'p. Девочки, все классно. Так держать. В спорте самое главное. Лучше в спорте. Все. Спасибо.
еще? Кто-то за кого-то, пожалуйста, не получите. Спортинг шашка туры бойынша 3-чи орынны игерлегелігі үчін 175-чи сонлы мәктәпні манави марифи ішлер бойынша директор орын болтары Ахмет Камакилов Сау болин, бұндан да фаал болин, ештеп ман, мана, давай, яна спорт, харакет Boshqa o'qituvchilar, sonli maktab o'qituvchisi. Batorina Anna taqdirlanadi. Спасибо вам. Yengil atletika turi bo'yicha sportning yengil atletika turi bo'yicha 3-chi o'rinni egallaganligi uchun 175-chi maktabni o'qituvchisi To'liyev va Baxtigul taqdirlanadi. Yo, da, oling. Shunaqa aktiv qizki, hamma joyga Спортның еңгіл асетіке тұры бойынша 3-чі орын егелігелігі үшін 94-чі мәктәпнің оқытушысы Шарапова Александра. Шарова. Она на уроках не смогла прийти, она на уроках. Вот учитель... Мы верим. Так, енді оммай спорт тұры бойынша 3-чі орынны егелігелігі үшін, спортны волейбол тұры бойынша 3-чі орынны егелігелігі үшін, Туман тасарфудағы 110-чі мәктәп құқтосылаштырылған мәктәп жамауысыны тақтырлаймыз. Мархамат, хамайлы жамауы бұл келейлі. Мархамат, 110! Мархамат, хафа бұмайлы, кейінгі сапар бірді алышқа харакат қылейлі. Азыр енді Көрініп тұрыпты, азгені түшкіл кәйфет бұл әпті. Рахмат, түшкіл өттілеге. Рахмат. Бұл ойлар кәс, бауыр кәс, кейін сапар әне қатнашласын өмейттамаз. Сілеге қатнашлайын ла, ол кәтті бұны дошығы білдіремаз. Шүн жәлік вақтилар әндәрі спортына. Бұл күйінші де валибалист جایی لعی گاله رو کیم؟ یه یه قصه که ها بیا قصه این یه قصه راستی آورد تاک تقدیر لش مراسمون دوام ات خزام از حرمت لی استوزلر سپرت اگه داده سپرت نیم شاشک تو رو بویه اکنچه اور نیگه لگن 218 مکتب اخوتسی جنزاک و گلنوزا تقدیمانه Рахмат сізге. 214-чі мәктәп оқытушысы Солиева Машхура таңдырылды. Рахмат сізге. Сау боласыз. İkinci oranlı egelle geldik üçün. Sporting Stol Tennis'dan 60. maktab Uktuçi Safarova Dilfuza taktırlanan. Çekan bilir? Oranlar. Dağ. İkinci oranlı egelle geldik üçün. 214. maktab Uktuçi Yakubova Hilola taktırlanan. Да,
Так, yengil 6-chi maktab o'qituvchisi Ibrohim va Alfiya taqdim. Alfiya taqdim. Yengil atletika turi bo'yicha 2-chi o'rinni egallaganligi uchun 110-chi maktab o'qituvchisi Po'lat va Gulmira taqdirlanadi. Sizga qarang. Yaqinroq o'tiring, iltimos. Так. Endi 2-chi o'rinni jamoat sport turi bo'yicha sporting voleybol turi bo'yicha 214-chi umumta'lim maktab jamoasi taqdirlanadi. Qafa bo'lmaydi, keyingi safar xudo xolisi bir bo'ladi. Bular bilib olasiz, hozirdan bular tayyorgarlik ko'rishadi. Kayfiyatni tushirmaymiz. Kayfiyatimiz yuqori. Zo'r o'ynadi. Shu opa kechadan buyon uxlamadi, yutamadi. Uchinchi o'rinni egallaganligi uchun stol tennisi sporting stol tennisi turi bo'yicha 65-chi sonli maktab o'qituvchisi Murodova Oltinoy taqdirlanadi. Rahmat sizga. Sizlarga uchun yaxshi kutamiz. Qo'llab quvvatlab turamiz sizni. Hurmatli ustozlar, ustoz bersangiz birinchi o'rinni taqdirlasak, o'sha 5 ta sport turi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni egallaganligi uchun stol tennisidan 214-chi umumta'lim maktabini o'qituvchisi Yorqin Abdullayev. Maktabi yarim stavka sportdan ham dars beradi. Tilchilar yomon chiqmadi tilchilar. Birinchi o'rinni egallaganligi uchun 94-chi sonli maktab o'qituvchisi Zulfukorova Aziza taqdirlanadi. Bormi, kelganmi? Kelganman. Berpro bo'yicha birinchi o'rinni egallaganligi uchun 65-chi sonli maktab o'qituvchisi Murodova Oltinoy taqdirlaydi. Shaxmat shashkidan sizni olamiz, shaqirdi. Rahmat Sobir. Birinchi o'rinni egallaganligi uchun 147-chi maktab jamoasini taqdirlash uchun taklif qilaman. Shaharda ham xudo xolisi birda olishga harakat qilinglar. Xudo xolisi. Qani qani qizlar. Ya, rosa g'alabaga intilamiz.
с одной стороны я понимаю. Можно сказать, что не с вами. Ayollar Spartakiadasi. Faol ishtirok uchun eng yosh ulug' ishtirokchi nominatsiya bo'yicha qatnashgan 214-chi maktabni o'qituvchisi Mahmud Murodova Malohat Sobani. Rahmat, faol ishtirok etdinglar. Jamoangizdan faol ishtirok etdi. Bo'shashmaysiz, sizlar ham harakat qilinglar. Keyingi nominatsiya bo'yicha eng mahoratli havaskor sportchi. Da Viktor uchun taqdirlar. Наконец-таки за себя. Теперь можно поздравить вас официально. Поздравляем вас тоже. Odilona hakamlik qilib bergan hakamlar hay'atini ham taqdirlasangiz, shu keyingi musobaqalaringizga ham o'zini fidoyi mana shu sport musobaqasini o'tkazishdi. Bizga yordam berishini aniqlaymiz. Sportiy shaxmat turi bo'yicha bizga hakamlik qilib bergan tuman tasarrufidagi 125-chi maktab o'qituvchisi Qushboyeva Dariha O'taganovani taqdirlaymiz. Dariha opa, sizga rahmat. Sizga yordam berdingiz. Sizga ham bayram muborak bo'lsin. Yaxshi o'tkazing. Kichkina bo'lsa ham sovg'amizni olib qo'yasiz. Har doim go'zallik tark etmasin siz ham. Tuman tasarrufidagi 158-chi maktabning o'qituvchisi Valiyeva Nargiza Ramiz qizi taqdirlanadi. Nargiza opa, rahmat sizga. Kichkina bo'lsa ham sovg'amizni olib qo'yasiz. Mana maktablarni voleybol sport turi bo'yicha bizga baholab bergan tuman tasarrufidagi 328-chi maktab o'qituvchisi Xoliqova Sabohatni taqdirlab qo'yamiz. Rahmat sizga. Keyin yordam bergan bizda yengil atletikada sport turi bo'yicha o'tkazishga yordam bergan 110-chi maktabni o'qituvchisi bor. Begishova Luizani taqdirlab qo'yamiz. Keyin hududiy bosqichida voleybol sport turi bo'yicha bizga yordam bergan 175-chi maktab o'qituvchisi Rizboyeva Shoira. Qarab turib kelgan bilan bilasiz. Qarang Shoira. Rahmat sizga Shoira. Ham jamoani shakllantirdi, ham yaqindan yordam berdi. Roshid aka sizga rahmat. Chetdan xabar. Butun muborak bo'lsin. Yaxshi, shunaqa komandani tayyorlayapti. Ha, rahmat. Ko'p-ko'p rahmat. Shuncha maktab o'qituvchisi Jumanova Sevara opa taqdirlab qo'yamiz. Sevara opa rahmat sizga. Ahmed, mana shu voleybol sport turi bo'yicha yetakchi mutaxassis Gulnora opa Martinova. Спасибо. Поздравляю. Спасибо.
Assalamu alaikum. Bugun Mirobod tumanida ayollar o'rtasida, ayol o'qituvchilar o'rtasida voleybol sport turiga bag'ishlangan final bosqichimiz bo'lib o'tdi. Final bosqichida 110-chi, 147-chi hamda 214-chi maktablar o'rtasida final bosqichi bo'lib o'tdi. Biz 147-chi maktab ayol o'qituvchilari faxrli birinchi o'rinda oldik. Buning uchun avvalambor tashabbuslar tashabbus bergan prezidentimiz hamda sport mutaxassislariga kattakon rahmat aytamiz, metodistlarimizga va shu musobaqani uyushtirgan barcha rahbariyat xodimlariga minnatdorchilik bildiramiz. Ayniqsa bizani bayram arafasida olinganligi ayniqsa bizani juda ham quvontirdi. Yana ham bundan keyin shunaqa musobaqalar tashkil etilishini juda ham xohlaymiz va hammas barcha ayol o'qituvchilar xursandmiz. Hurmatli ayollar, xotin-qizlar bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Mana bugun maktabimizda Mirobod tumani xalq ta'limi bilan birgalikda ajoyib bayramona kayfiyat, ayollar o'rtasida sport musobaqalari uyushtirildi. Bundan biz juda ham xursandmiz. Boshqa fan o'qituvchilari ham jalb qilindi, sport bilan shug'ullanib, hammaga yaxshi kayfiyat bo'ldi. Hammada ko'tarinki kayfiyatdamiz. Bu bizga bayramona sovg'a bo'ldi. Buning uchun tashkilotchilarga kattadan katta rahmat deymiz. Mirobod xalq ta'limiga ayniqsa juda ham katta rahmat. Minnatdormiz. Yurtimiz mana shunaqa tinch bo'lsin, prezidentimiz salomat bo'lsinlar. Mana shunaqa bayramlar juda ham ko'p bo'lsin. Hammaga yaxshi kayfiyat tilayman.